예상 취했으려고 뭐요? 무슨 차차요? 뭔가요? 무슨 말? 여자들 뭔가요? 올리즈 올린데 유린 유린 다시 유린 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 또 뭐야 크리스마스 안녕하세요 sweet forever 고수님은 Qalbimda tilagim bedor, ona jonim rahmat ming bor, yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onam bor. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam bor. Ko'zimning nuri Avvalambor assalomu alaykum onajon. Bugungi tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Har doim shunaqa yuzdagi quvonch, ko'zingizdagi kulgu, labingizdagi quvonch sizni hech qachon tark etmas onajon. Har doim shunaqa go'zal bo'lib, farzandlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib yuring onajon. Shu fursatdan foydalanib, shu farzandlaringiz nomidan atalgan tug'ilgan kun tabrigini aytib bersam. Muhabbatdan so'z ochsangiz Onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan yigitni muhabbati yolg'on bo'ladi. Onajon, siz ta'riflab bo'lmas, yozib bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr onajon. Yo'q, adashdim onajon, sizning mehringiz daryo emas. Boyoni yo'q ummonga o'xshaydi onajon. Go'zalim Sizni nega yaxshi ko'ramiz? Chunki siz go'zallar ichroq shiroyimizsiz. Bu dunyodagi hamma odamlar oddiy suv bo'lsa, siz qalbimiz malhamisiz. Zamzamimsiz onajon. Oylar porlamasa, tunlari qarodir. Hattoki yulduzlar motam sarodir. Bir sizning ismingiz qalbim arodir. Biz sizga shundayim oshiqmiz ona. Sizsiz abgor bo'lar bolangiz holi. Suzmay to'xtab qolar umrimning soli. Suvsiz yasholmagan baliq misoli. Biz sizga shundayim oshiqmiz ona. Onajon, qizingiz bizga aloqaga chiqqanda shunaqa gap aytdilarki, men onajonimni shunaqangi qattiq yaxshi ko'raman dedim. Keyin bitta sherim bor, o'shani aytib bersam, chunki ularni ta'riflashga meni so'zim ham Tilim ham ojiz keladi onajon. So'zlasam so'zlarim tinib qoladi. Maqtasam onamni tilim toladi. Ayting, ayting kim onamdek bo'la oladi? Onam o'zgachadir, onam bebaho. Onamni maqtasam so'zlarim ojiz. Tillarim ojizdir, o'ylarim ojiz. Duosin olmoqlik biz uchun joiz. Onam o'zgachadir, onam bebaho. Mehrlari daryo farishta go'yo. Onajonimning ko'z yoshlari rost, o'zgasi riyo. Onam sabab doim yo'llarim ziyo, onam o'zgachadir, onaginam bebaho.
چرایلی گلرنی آلیب بولیگه بیرگیم کتسن موانی آخر یشیب ترمیزگه شانی بو منین آنم بو منین آنم شمسا تمگم بیدارم بوشق جانم گمه دارم یلپزی لالالی بخارم بر بار یعنی بر بار رحمت آنه جان بودید ساگ هستن یعنی بر بار بگونگی تولد بودید من تبریک لینید آنه جان شو فرزند لریز نامده حتی یعنی بر کچکی نگده ساگ همز بار لیکن اونو من اوزیز قزیز کشان تاب شدم اوز لریز سیزگی تقدیم شده داره مرخمت اینجا سیزگی دیگه پیت ماخشو من شون چه یل منه فدش که خلاف منه خمایه خلاف نمیدسم آیا جان من شونده قلمان من شونده تماخچو من دسم دایما مایل قزم آیانینده تور بیرم بیده یکانه انسان یکانه انسان رحمت سیزی یخش کورم ها باشقه گپ این ده حاضر من ده سوغم بار کچکینه لیکن سیز بیرگن بیخریز آلده ده سیز اوشه قول قوت لسیز آلده ده بو سوغه bu sovg'a kichkinagina sizga shu videosi ham bor edi. Qani videosi? Videosini ko'rsatmasak. Videosini ko'rsataylik. Ko'rsatmasa bo'lmaydi. yildan keyin u mevaga kiradi. Mevaga kirib, hamma aytolmayman. Mevaga kirib, hammasi yetimlarga, meva bechoralarga hamma tarqatiladi. Savobi faqat sizga bo'ladi. نصب ایلا سالله خانم خاجه قلمن آتم خاجه قلمن شما نصبت بلن اکم نیم تغلگن کنو بگن اکم نیم شما قلبت سبچم سببم مهر کنل ترم قرزم قرزم شرفم آنم خاجه قلمن آتم خاجه قلمن من سوینگن تاغم دایما پدشگده بکترگه انسانم آنم منی جنتم گلده سیز آتم منی یلکن در خناتم سیز آنم منی جنتم گلده سیز آتم منی یلکن در خناتم سیز سوزم باشه بسم الله خالص نیت خمرا نصب ایل سالله خونم خاجه قلمن خاتم خاجه قلمن آنم منی جنتم گلدسی آسم منی یلگن نقنا آنم منی جنتم گلدسی هی بیزد آنجا یعنی بر بار بگونی تولد کنیز در تبریکی بس اکی جان سن تروار سیزی سورب خواهیم بولردیک بگون یعنی بیت در بخلی کنه اگه آنجا بگون اوزیزی آنجا یعنی بگون بخلی کنه اگه سیزی هم تولیان کنیز هم اوزیز تولیان کنیز ساوگه خیم اوگله اکه اوگله اکه آنجا گلدستان اکیلر اکن بگون اکه سن فایده هنو سیزی هم فایده هنو چون سنگلیز نامده اکی سیزده همه بر کنه منگه قرطمگن یانمده یانینده من بار دیگنده اوزمدن کتدلر مینه خفه قلگنده اولردین تازرانه اوزیز برگنده اکی سیزدن جده کب نرسلر ارگنده
intizomli bo'lish, mehrli bo'lish, odobli bo'lish. Do'stlarim, dugonalarim kimgadir o'xshashni orzu qilganda, men orzu qilardim sizdayin bo'lish. Aka, siz o'ksinmang. Doim mag'rur turing. Men sizga suyanchiq, sizga devorman. Hech qachon og'rinmang, doim kulib yuring. Aka, sizning yoningizda bugun men borman. Akam akam jonim akam mana mehribonim akam siz qadrdonim akam kelinglar davraga siz mehmon akayu kelar opa singillar davrani keng oling.